Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugungi mavzumiz aniq integrallar. Demak, aniq integrallar haqida qisqacha tushuncha berib ketaman. Fx funksiyamiz biror a b kesimida aniqlangan va uzluksiz bo'lsa. O holda integral a b fx dx katta fx b a f b minus f a formula o'rinli bo'ladi. Bu formula Newton-Leibniz formulası deyiladi. Misol ko'rib o'tamiz. 1 2 orasida 1 taqsim x dx. Demek 1 taqsim x funksiyamiz 1 2 ning 2 orasidagi kesmaning har bir nuqtasida uzluksiz. 1 taqsim x boshlang'ichi ln x. Yuqori chegarasi quyi chegarasi. Yuqori chegarasi ln 2 ayro ln 1. Quyi chegarasi. ln 1 deganimiz 0. Demak ln 2 kelib chiqar ekan. Ikkinchi misol 0 1 orasida 1 taqsim x dx. Bu integral xosmas integral bo'ladi. Ya'ni chunki 1 taqsim x funksiya 0 1 kesmada uzluksiz emas. Ya'ni 1 taqsim x dx. Boshlang'ich masak ln x bo'ladi. Yuqori chegarasi quyi chegarasi qo'y. ln 0 mavjud emas. Misol ishlashda davom etamiz. 3-chi misolimiz 0 1 0 dan 1 gacha dx taqsim 4 minus x kvadrat. Demak quyidagi formuladan foydalanamiz. Integral dx taqsim a kvadrat minus x kvadrat formulamiz arksinus x taqsim a ga teng edi. Demak a o'rnida 2 turibdi. 2 ning kvadrati 4 bo'ladi. Arksinus x taqsim 2 1 0 yuqori va quyi chegaralarini qo'yamiz. Arksinus 1 ni qo'ysak 1 taqsim 2 0 ni qo'ysak 0 bo'ladi. Arksinus 0 da 0 ga teng 1 taqsim 2 pi taqsim 6 da teng bo'ladi. 4-chi misolimiz. A dan a ajratuvchi dx taqsim a kvadrat plus x kvadrat. Demak 1 taqsim a kvadrat plus x kvadrat formulamiz integrali 1 taqsim a arktangens x taqsim a ga teng. X o'rniga a ajratuvchi 3 qo'yamiz yuqori chegarasi mana minus quyi chegarasi a ni qo'yamiz. Ala qisqarsa arktangens ajratuvchi 3, bunda ala qisqarsa arktangens 1. Arktangens ajratuvchi 3 ga pi taqsim 3 erishadi. Arktangens 1 ga pi taqsim 4 erishadi. 1 taqsim a pi taqsim 3 dan pi taqsim 4 ni ayiramiz. Demak 4 tadan bunga 3 tadan maxraj beramiz. 4 pi ayro 3 pi pi ni beradi. Umumiy maxraj 12, 12 ni a ko'paysak 12 a. 5-chi misolimiz 0 pi taqsim 4 oralig'ida sinus 4x dx. Demak quyidagi formuladan foydalanamiz. Integral sinus 4 kx dx minus 1 taqsim k kosinus kx plus s. Minus 1 taqsim 4 k o'rnida bizda 4 turibdi. Minus 1 taqsim 4 kosinus 4x pi taqsim 4 va 0. Yuqori chegarasini qo'yamiz. 4 pi taqsim 4 minus quyi chegarasi 0 ni qo'yamiz. 0 pi bilan 4 bilan 4 qisqarib ketdi. Minus 1 taqsim 4 kosinus pi minus kosinus 0. Kosinus pi minus 1 da erishadi. Kosinus 0 1 da. Minus 1 minus 1 minus da 2. 2 bilan 4 qisqartsak 2. 2 da minus plus bo'lib ketdi 1 taqsim 2 ga teng.